Mahkam bo'l, Bekzod, mahkam bo'l, jo'nab kelyapsan. Keldi yuqoriga beshta toy. Qani, Bekzod, mahkam bo'l, mahkam bo'l, Bekzod. Mahkam bo'l. Ana navbatdagi uchinchi marra solib boradi, do'stlar, Qirg'iziston, O'sh. Bir tuya akamizdan borasiz, uchta tuya, qaytasiz, to'qqizta tuya ko'rganimizning uchinchi marrasi. Qirg'iziston, O'sh, Qorasuv bozor ko'mi. Ilyos polvon. Bir Qirg'iziston, O'shning mehmonlarimizdan borish uchta tuya, qaytasiz to'qqizta tuya. Polvon, Ilyos. Omon bo'lsin, boshqa marramizga beshta dona solib berasizlar. Beshta dona sanab ber. Ilyos polvon omon bo'lsin, Havvos Kervonsaroyli polvon Ilyos polvon Qo'qon Qo'shni. Qo'shni akamizni gladiator nomlari bilan. Ana, Bekzod polvonga qarsak bormi? Qarsak olqishlar, Jizzax Ingliz. Bekzod polvon. Bahodir akamiz, Oybek hoji akalarimizning Almos nomlari bilan beshta toyga tashladi, omon bo'lsin. Bekzod polvon. Bekzod polvon. Oybek hoji akamizning olmosi bilan Qani Ruslan polvonni ketyapti boshqa marramizga qarab. Qani.